Oshxonada ulgaydi, devorlar sovuq edi. Ko'nglida kattalov, ammo cho'ntak bo'sh edi. Tunlari jim yig'lardi, hech kim bilmas dardini. Bugun esa ring titraydi, eshitib har zarbini. Ko'p yiqildi hayotda, baribir sinmadi u. Qora kunlar o'tsa ham umidini yo'qotmadi u. Endi nomi jaranglaydi ko'chalarda har kuni. Kecha oddiy bo'laydi, bugun jangchi Saturni. Og'riqlar chiniqtirdi, yuragingni tosh qildi. Yolg'izlikdan kuch olib hammadan ham oshdi u. To'ylarning bolasi bugun mashhur jangchi bo'ldi. Hayotini sindirmadi, aksincha kuchli qildi. Bolalikda orzulari shiflarga sig'masdi, lekin sovuq xonalar hech kimga yoqmasdi. Bir-birdan non deb yugurib o'tgan edi kunlari. Endi esa millionlar kuzatadi janglarini. Ko'zlarida g'azab emas, yashirin dard bor edi. Har mushtida o'tmishining og'ir izi qolardi. Kimdir kuldi ortidan, hech kim bo'lolmaysan deb. Bugun o'sha odamlar qarab turar jim bo'lib. Og'riqlar chektirdi, yuragini tosh qildi. Yolg'izlikdan kuch olib hammadan ham oshdi u. To'ylarning bolasi bugun mashhur jangchi bo'ldi. Hayotini sindirmadi, aksincha kuchli qildi. Endi ringga chiqqanida qo'rqadi raqiblari. Chunki ortda qolgan uning eng qora kunlari. Saturn bo'lib yonmoqda ichidagi o'sha olov. Qiyinchilik yengolmadi, o'zi bo'ldi javob. Onasi duo qilardi jim qorong'i tunlarda. Bolam bir kun qulsin deb yig'lardi sajdalarda. U esa mushlarini devorlarga urardi. Ishidagi alamlarni faqat sport yutardi. Ko'chalarda katta bo'ldi, hayot qattiq o'rgatdi. Mehr gutgan yuragini sovuq odam muzlatdi. Ammo sinib qolmadi u, aksincha po'lat bo'ldi. Bugun har bir g'alabasi o'sha darga javob bo'ldi. Pul emas maqsadi